assalomu alaykum aziz muxlis bizning kanalga obuna bo'ling eng so'nggi yangiliklar birinchidan bo'lib bizning kanalimizda bilib olasiz assalomu alaykum aziz muxlis kelishmovchiliklarga qaramay aqsh kiyevga yangi yordam paketi ajratadi aqshning vaqtinchalik byudjetiga kiritilmagan bo'lsa-da, joriy yilning 11 birinchi oktyabr kuni vashington kiyevga ikki million dollarlik yangi yordam paketini e'lon qilishi mumkin manbaga ko'ra pentagonda hali kiyevga harbiy yordam ko'rsatish uchun taxminan besh milliard dollar qolgan yangi yordam paketiga ham oldingilari kabi o'q ok dorilar va uskunalar kiradi masalan sentyabr oyining ikkinchi yarmida qo'shma shtatlar ukrainaga uch yuz yigirma besh million dollarlik himas raketa tizimlari raketalar va zenit raketa tizimlari o'q ok dorilar tankqa qarshi tizimlar va boshqa harbiy texnika uchun o'q ok dorilar yuborishga va'da bergan ushbu yangi yordam paketi aqsh rasmiylari ukrainaga yordam berish uchun sarflanadigan xarajatlarni o'z ichiga olmaydigan vaqtinchalik byudjetni qabul qilgandan keyingina birinchisi bo'ladi oq uy buning uchun yigirma to'rt milliard dollar ajratishni so'ragan